Yuragim orziqib istayman sizni. Qarshimda yo'qsizda alamlar yonar. Sovchilarni shoshirgan sochlaringizni qarayman go'yoki ro'mollar turar. Yo'q bo'lganda uzoqda bor bo'lib bitkim kelar, tanangizga atir bo'lib sochilib ketkim kelar. Ko'ngil bersak ko'nglimiz g'arib ko'ngli degaysiz. Hech bo'lmasa bir bora dardimiz tinglamaysiz. Kuydi sizdek jonimiz, kuydi sharaf shonimiz. Ko'pkinamiz ishqingizda. Bugun ham ovoramiz. Ovora bu jonimiz, sabbora bu jonimiz. Rahim qilsa bo'lardi sizdayin bir jonon qiz. Jonon desam qo'lingiz mushlab ketasiz. Erkasiz, bittasiz, yuragimdasiz. Siz jonginam tuyg'ular tubidasiz. Siz ham bir bora sog'inganmisiz? Sog'inchim yo'llari bunchalar uzun, sog'inchdan nariga quyosh ham botmas. Dunyoda bormikan men kabi mahsun? Men kutgan sog'inchim bir bor o'tmas. O'tmasang qishlar ham qaqshab ketadi. Muhabbat ko'zlarin yoshlab ketadi. Qaldirg'och ayvonin tashlab ketadi. Shu haqida bir bora o'ylaganmisiz?